Assalomu alaykum. Taftish uz axborot agentligi aziz obunachilari. Tahririyatimizga Farg'ona viloyati Besharuq tumani Oltinvodiy ko'chasi 131-uyda yashovchi fuqarolarimizdan yana bir murojaat kelib tushdi. Fuqarolarimizdan keltirilgan vajlarga qonuniy vakil bo'lib o'g'illari Sarvar aka, Sarvar akani o'zlariga yuzlandik. Sarvar aka hozir qisqacha aytib beradilar, nima sababdan va nimalardan voz kechayotganliklarini murojaat bilan chiqishganini hozir o'zlari qisqa qilib tushuntirib beradilar. Assalomu alaykum yana bir bor Sarvar aka. Assalomu alaykum. Nima sizlarni majbur qildi bizni tahririyatga murojaat qilishlaringga? Bizga birinchi navbatda biz hovli uy sotib olganmiz. Hovli uy hamki quruq yer maydoni. Hovli uyni bir qismini sotib olingan. O'sha yerda qurilish qilingan. Qurilish qilib, hozir bitkazib, 7 xona uy, hammom, hamma yo'g'i bilan yashashga sharoit qilib, foydalanishga 2009-yili kadastr, adashmasam, 2009-yili kadastr qilib berilgan, foydalanishga kadastr hujjati chiqarib, soliqlarni o'z vaqtida to'lab, kommunalka, hamma yo'g'ini to'lab yashab kelyapmiz o'sha uyda. Muntazam ravishda yashab kelyapmiz. U uyimiz sotib olingan Abdullayev Asadbek fuqarodan, ya'ni o'zimizni qo'shnidan sotib olingan. Qo'shni eng kenja farzand bo'lganligiga o'sha 16 sotik yer maydoni obshiy hovlisini, o'zining hovlisi 16 sotik yer maydon bo'lsa, o'sha hovlisidan bir qismini, ya'ni 6 sotik quruq yer maydonini sotganmiz. O'sha payt endi sotib olinganda u hovli uyda bitta darvozaxona bo'lgan, bu tarafga qaragan darvozaxona bo'lgan i bitta bostirmasi bo'lgan. O'sha joylarini ham, o'sha darvozaxonasini ham o'ziga bizga quruq yer sotayotganligini va aytgandan keyin o'sha darvozaxonasini o'ziga qaytarib berilgan, bostirmasini buzib ham o'zi olgan, o'zi qurilish materiallarini olib o'zi biznes qilgan, o'sha payt endi nima qilgan, novoychilik, o'zini tadbirkorligi bo'lgan Abdullayev Asadbek akamiz, meni ham akam hisobda, chunki qo'shni deganda o'zimizni dadamni amakini o'g'illari, dadamni amakisini farzandida, amakisini farzandidan sotib olingan o'sha payt 2007-yil, 2006-yil, bizga 2007-yil ish qilib o'tayapti. Qurilishni boshlash yilimiz 2007-yil boshlangan qurilish. O'sha payt endi biz yosh bola edik. Eslayman endi, qanday eslayman, o'zimiz endi qo'l bola, hamma to'rtta farzandimiz o'yladi. To'rtta o'g'il farzand, dadamlar o'zlari boshchiligida polni o'sha qurilishlarda qilib, hozirda 7 xona uy, hamma sharoitda chiroyli qilib qilib olingan. O'sha uyimizda endi hozirgi kunga kelib shunaqa holat bo'lyaptiki, u bizga sotgan Abdullayev Asadbekni bir akasi 2007-yil bas, 2005-yil Rossiyaga ko'chib ketgandi u aka, Abdullayev Mansurjon amakim, o'zim amakim. Abdullayev Mansurjon amaki o'sha Rossiyaga ko'chib ketgan po propiski, u hatto o'sha payt endi biz ham yoshmiz, marhum dadalari, o'zini dadasi Abdullayev Rasuljon amaki o'tib ketishgan bo'lgan. Даже маракасы, нама патасыға ем келіш олмаген Абдуллаев Мансурджан. Орадан шунча йил ўтияпти, у ердан тўли депорт бўлиб, тўли нима қилиб Россияда, Уфа шаҳрида бир нималар қилиб юришибди деб энди хабари бўлиб туради-ю, баъзи қондош дадами, как уколари, қариндошлари хабари келган, мана шунақа ўша амакимиз endi yaqinda mana 2018-yildami, 2019-yildami qaytib kelishyapti ular Rossiyadan. 2019-yil qaytib kelib, batta yurib-yurib i opalari turmushga chiqib ketgan opalari Hamidova Lobarxon, Hamidova Lobarxonda eri, uchalari endi bitta opa bilan aka birlashyaptida biz obshiy qilib o'sha 16 sotik yer maydoniga kadastr hujjat qildirishyapti. Qanday u kadastr osti hujjatlari ham hozirgacha noma'lum, mavqum qandaydir qilib yo'lini qilib hujjat qilishyapti.
O'sha hujjatni qilib, endi bizga da'vo kiritishyapti. Uyni buzdirish to'g'risida, yerni bo'shatib berish to'g'risida. U arizani berishdan oldin bizni oldimizga kelishdi, dadamlarning oldiga kelib. Endi hech qanday nimasidan xabari yo'q, dadamlarning oldiga kelib gaplashgan. Nomajon aka, mana shunaqa mana shu yerni bu bizniki-yu deb gaplashmagan ham, daji kirib, uyga kirib, uje o'lchatayotgan bo'lgan. Bat bizniki-yu, nima-yu, bo'shatib qo'yasiz endi. So'raganmi birortasidan? So'rashamki, qanday bizda darvozaxona o'sha payt 2019-yilda darvozaxonamiz o'rtacha bo'lganda endi kirdi chiqdi, просто деревянный darvozaxona qo'yib, o'shadan kirib chiqish qulf qo'ymaymiz. Qulf qo'yilmagan shunaqa darvozaxona bo'lgan, ular o'sha darvozaxonamiz endi past bo'yli bo'lgan, o'sha yerdan oshib o'tib kimlardir olib kirib, uje baholatishgacha boribdi-da. Sotib olishga harakat qildi. O'zboshimchalik bilan. И kadastr xodimi kelib ketgan ham, o'sha biz yashab yurgan hovli uyiga kelib ketgan ham, ular cho'mning puchom naqasiga yonma-yon darvoza tushganda hozirgi nimada. Bu tarafdan o'tishib, darvozadan o'tishib, polni kadastr xodimlariga chizdirib, noqonuniy qurilma bo'lganda, endi bizniki ham qay bu noqonuniy, согласен. Noqonuniy qurilma deb belgilatib, kadastr hujjatga kiritib yuborishib, obshiy umumiy o'shanga Abdullayev marhum Abdullayev Rasuljonga kadastr hujjat qilishgan. Bilmayman qanday marhumga qilingan, marhumga qilingan. Mulk turib, unaqa keyinchalik mana yuristlar bilan maslahatlashdik, nimalar bilan, advokatlar bilan maslahatlashdik. Marhumni nomiga qurilmalarni meros qilib, obshiy o'sha unda qilib bo'lmasa ekanim, mana men endi yurist odam emasman, sohamiz boshqa. O'sha marhum odamning nomiga polni yerni biriktirib, umrbod egalik qilish huquqi bilan berib yuboryapti. Marhum odam uje o'lib bo'lgan odamning nomiga shuni aqlini borlayapti. Biz endi u narsalarni tushunmaymiz, ha bo'pti-da deb sud bo'ldi. Da'vo kiritishgan, bizga kelib, yo bo'shatib qo'yinglar. Xo'p, mana qurilmalaringiz budjeti 10 mingga ham bormaydi. Sizga muncha pul beraman, bo'shatib qo'ying deydi. Biz endi atta qancha sarflaganmiz, nima qilganmiz, shunchalik uy sotib olishdi. Qaysi sud ko'rdi? Sud fuqarolik sudi ko'rdi. O'zimizda O'zbekiston tumani ko'rdi. Birinchi adashmasam Anvarov degan sudya ko'rishgan. Anvarov degan sudya, o'sha sudya ko'rishgan. Hamma qatnashgan, qarindosh urug'lar hamma kelgan, endi qatnashyapti. Ular kiritgan da'vo arizani Anvar sudya o'sha paytda chiqqanaqa nimasi yo'q deb rad qildi ular arizasi. Hamma yo'q, hamma hujjatlar kadastr xodimi, hokimiyat xodimi ish qilib, hamma qatnashgan, deb 20 ta xodim qatnashgan o'sha sudda. Anvarov sudya o'sha Anvarov rad qilib bergan uni. Uni keyin rad qilib bergandan keyin u apellyatsiya berishganda, apellyatsiya bergan Farg'ona viloyat fuqarolik sudiga kelgan u nima ariza. Farg'ona viloyat apellyatsiyasi Toshqo'ziyevmidi, qanaqa sudyaning familiyasini hozir точно eslolmayman. O'sha sudya u apellyatsiyada u ham rad qilib yuborgan. Rad qilib yuborgandan keyin xuddi o'sha o'zgartirishsiz qoldirsin deb unda ham ashuncha odam qatnashgan, endi qarindosh urug'lar hamma kelib, hatto Rossiyada yurgan Abdullayev Mansur amakim kelib, men yakobi boshpanasiz qoldim, hatto faktichki Rossiyadan qaytib kelganda uni o'zini 6 sotik yer uchastkasi tayyor uyi bo'lgan, o'zi sotib olib, domi bo'lgan, qanaqadir ish qilib bor butun sotib olib, bir nimalar qilib jicha anshunaqa haligi nima deydi chala obraz жизни unaqa odam bo'lmag, unaqa odam emasda, endi Ufada borib shuncha yurib bir nima orttirmasdan kelyaptida o'zini yashab yurgan mana shu beshag'ida o'zida o'zini hovli uyi bo'lgan hech kimga aytmasdan, hech qaysi qarindosh bilan maslahatlashmasdan sotib yuboryapti, uxlayapti, hamma uni sotib yeb ichib yuribdi. O'ylasi ham o'zini o'ylasi bor, Bahorbek jiyanimiz. Ularni ham
boshpanasiz qoldiryapti hisobda. Bahorbek hozir katta bola bo'lib qolib, hozir Toshkentga ko'chib ketishgan. Ular onasini hammasini olib, uy joy hamma yo'q ta'minlab, mehnatkash bola o'zlari yashayapti. Dada hisobda hech kimga kerak emas. Shuna holat. Tushunarli. Ushbu holat bo'yicha faqatgina sud idoralariga murojaat qilgansizlar xolosmi? Sud idoralariga murojaat qilingan, prokuraturaga murojaat qilingan. Nima deb javoblar olingan? Qona qilgan? Qanday javoblar berilgan? Uni endi hammalari baribir sud ko'rib chiqadi, sud ko'rib chiqadi deyilgan. Hozir uzilib qoldi. Farg'ona viloyatida atkaz bo'lgan. Yana ularni da'vo arizasini rad qilingan. U keyin Oliy sudga borgan. Oliy sudga yana apellyatsiya, uje apellyatsiyadan keyin nima bo'ladi? Apellyatsiya, uje kassatsiya. Kassatsiya hujjati ko'rib chiqilyapti. Hatto Oliy sudda ko'rib chiqib, batafsil o'rganib chiqish maqsadida qaysidir nima qo'shni nargi tarafini Doniyor Meliyev degan odamga sotib olishganda, Asadbekni o'zi sotib olgan o'sha payt, o'ziga yarasha hovli uchastka qolgan. Qolganini u tarafi bu tarafini sotgan. Doniyor Meliyevga sotgan tarafini o'sha qo'shni, ya'ni Doniyor Meliyev ishtirok etmadi degan vaj bilan qaytarib batafsil qayta o'rganib chiqilsin deb Oliy sud tomonidan yana birinchi instansiyaga yuborilgan. Birinchi instansiya yana ko'rib chiqyapti-da. O'sha Doniyor Meliyevning ishtiroki ham o'sha O'zbekiston tumani sudida ta'minlanyapti. Doniyor Meliyevdan o'zini prisutsiyasi, o'zidan pokazaniya olishyapti. Hech qanaqa nima yo'q. Yana ularning arizasini rad qilinyapti. Hozir mana 1, 2, 3-chi Oliy sud yana birinchi instansiyaga qaytarib o'rayapti, yana rad qilinyapti. Endi yana Farg'ona viloyat apellyatsiyaga kelyapti. Farg'ona viloyat hozirda sudda ko'rilyaptimi? Hozirda sud ko'rilgan yo'q. Ko'rilgan yo'q. Uje mana keldik yana Farg'ona viloyat. Yakuniy sud xulosasi nima bo'lgan? Yakuniy sud xulosasi mana hozir o'sha O'zbekiston tumanidan rad qilingan narsa yana apellyatsiyaga berilyapti, yana Farg'ona viloyatiga kelyapti. Farg'ona viloyatda karantin payti bo'lyapti bu narsa. Gidete endi ishtirok ta'minlanmasdan hiç kim chaqirilmagan. Endi chaqirilgan bo'lishi mumkin. Aliga срочно bir kunda ertalabda chaqirilyapti-da. Bizning advokatimiz Batta Farhod aka xat kiritayapti. Kecha qoldirishlaringizni so'raymiz. Dadamlar to'g'risi bazalari bo'lmay, grijaga hali protruziya deydimi, o'shandaqa nima bo'lib, bellari, oyoqlari og'rib, lechenie olayotgan paytlari bo'lgan. Advokatga yetkazilgan, mana shunday qatnashishim bo'lmayapti-yu, o'zingiz kirib shunaqa qoldirishni iltimos qilib ko'ring. Endi biz ham o'sha payt 2 haftadan 3 hafta kutilgan, ana chaqirib qolar, mana chaqirib qolar, dadamlar lechenie ketgan paytda tirsak deb chaqirib qolishgan. Advokat kirib iltimosnoma kiritishgan qoldirish bo'yicha. Qoldirish bo'yicha iltimosnoma kiritgandan keyin u taraf qatnashmagan, biz taraf qatnashmagan, o'zlari ko'rib chiqishgan. I xuddi o'sha sostav, o'sha 3ta vakil, o'sha sudya, o'sha payt rad qilib bergan narsa, birorta vaj yo'q, yana qaytib kelyapti xuddi shu ish. Uje bizi o'sha yerda qurilmalarimiz noqonuniy deb topilsin va buzdirishga qaror chiqdi. Buzdirilsin, o'z hisobidan buzdirilsin deb qaror chiqdi. O'sha sostav, o'sha nima? Endi olib daje qo'lingizga ertaga mana batafsil nima qilganingizda ikkita o'sha qarorni ko'rasiz, sud qarorlarini ajrimini ko'rasiz. O'sha sostav o'sha xuddi o'sha narsa, o'sha Anvarovni ishini ko'rib chiqishyapti. Hech bir o'zgarish yo'q. Tekst bir xil, rad qilinib, baqa ishtirok ta'minlansin deyilyapti. Yana qaytyapti, Doniyor Meliyevni pokazaniyasi qo'shilyapti. Yana shu Farg'ona viloyatiga kelyapti. Bilmadim endi batta qanaqadir zainteresovanlik bo'lganmi. Endi unaqa ayblash ham to'g'ri kelmaydi. Korrupsiya hidi bormi, unaqa narsalarni. Men spalichnim hech bola yo'q. Lekin ya'ni ikkita nimani olsangiz xuddi shu xulosaga boradi любой odamda. O'sha sostav endi уже bunaqasiga qarayapti-da, buzdirishga qaror chiqarib yuboryapti. Uyni buzdirilsin o'z hisobidan i polniy xarajatlar nimani anu endi pochta xarajatlari palantiston nima Abdullayev nimonjonni undirilsin. Vobshe shokka tushganmiz. Qanday bu bitta sostav ko'ryapti, hech qanaqa o'zgarish yo'q ish bo'yicha, hech qanaqa dokazatelstvo, hech qanaqa obosnovaniya yo'q. Mashina qarorga kelishdi deb nima qilyapmiz?
u qaror ustidan biz endi apellyatsiya Oliy sudga beryapmiz. Oliy sud shuni olyaptida, Oliy sudda ko'rib chiqib, o'zimiz matta video konferensiya bo'lib, men ham o'zim ham lichna qatnashganman, dadamlar hamma kelib qatnashdik. Oliy sudda video konferensiya orqali bo'lyapti. Qaysi sudya hozir esla olmayman, lekin bor hujjatlarda hammasi. Ko'rib chiqishyaptida, nima qilishdi? O'zgartirishsiz qoldirishdi. O'zgartirishsiz Oliy sud qoldirgandan keyin уже nima bo'layaptiki, yana u MIBga ijrosi chiqyapti, уже MIB kelyapti uyimizga. Buzdirishimiz kerak-ku mana shunaqa. Kelyapti, ko'ryapti, holatni o'rganyapti. U narsani buzib olish uchun shuncha xarajat nima? MIBni o'zi ham qanday qilib bunaqa qarorga keldi sud deb o'zi ham qayta nima bo'layapti-da? Hozirgi paytgacha mana bo'ldi shans beringlar, vaqt beringlar, vaqt berishdi. Biz yana qayta apellyatsiyaga chiqdik. Уже biz Oliy sudga chiqqan bo'lsak, Oliy sudni o'rinbosariga chiqishimiz kerak ekan. O'rinbosariga chiqsak, jicha hujjat jicha noto'g'ri bo'layapti, deya yana qaytib kelyapti. Mana-mana punktlari batafsil aytilmagan deb turib, yana qayta chiqyapmiz, yana qayta chiqyapmiz. U tomondan Oliy sud tomonidan bitta yedinchisini fuqaro ko'ray ekan, xolos debdi. Boshqa odam yo'q ekan, Oliy sudda boshqa odam ishlamaydi ekan. O'sha bitta odamga boryapti, bitta odamdan qaytarilyapti. Bitta odamga boryapti, bu bitta odamdan qaytarildi. Batta ham boshqa xulosam yo'q, batta ham korrupsiya, batta ham tanish bilish shunaqa holat bor deb o'ylayman men. Endi bu o'ylayman. To'g'risi, tushunarli. Qanday qilib mana bir masalan, iyul, may oyida jo'natganimizni bitta odam mana raisning nomiga jo'natgan narsamizni bitta odam ko'ryapti-da. Nima qaytarib olyapti? O'rinbosariga chiqasizlar. O'rinbosariga chiqyapmiz, yana o'sha odam qaytarib olyapti. Yana o'sha odam pastida bilan kto pisal turadi-yu, kimni nomidan kelayotgan turadi. Yana o'sha odam qaytarib olyapti. Xo'p, raisning nomiga bu mana shu aytilgan narsalarni yana qilib, hamma nima hujjatlarni to'g'rilab, yana advokatimiz raisning nomiga jo'natilyapti. Uning orasida advokatimiz ham уже всё deb-da. Mana yetti borib konkretna gaplashinglar, Toshkentga boringlar, konkretna o'sha narsani gaplashsalaringiz qabul qilish kerak deb. Rais qabul qilmayapti hisob. Rais ko'rgan ham yo'q bu narsani. U как будто с порога qaytayapti-da, eshikni oldiga boryapti-da, buni tirsa deb qaytarib olayotganga o'xshagan xayolga boryapmiz-da. O'shaning uchun ham sizlarga murojaat qilganimiz asosiy nima shundan iborat. I bizda ertaga borsalaringiz yana batafsil o'rganasizlaru, ko'rasizlaru, video syomkalarigacha bor. O'sha buzdirish bo'yicha MIB xodimlari endi как бы ijroni ta'minlamayapsan deb ular MIBga osilishyapti. MIB bizga kelyapti-da, qanday so'radi endi. Qanday qilib buzvoradi-da, shuncha qurilma, shuncha uni buzishdan nimasi yo'q, lekin shuncha narsani bunyod qilib olishdi o'zi bir ishda. Juda bizni prokuratura organlari gapingizni bo'ldim Sarvar aka, prokuratura organlari agar qarorni ijrosini o'rganib chiqib mazmun masalan bitta masalani bitta murojaatni arizani ko'rib chiqib haqiqatdan vazlarning tasdiqini topsa protest berish nimasi bordi, vakolati bor shu bir prokuratura organlari tomonidan bir qanaqadir bir protest masalalari ko'rib chiqilgan. Xuddi shu masalani men o'zim shug'ullanganman, lichna o'zim dada keling, mana shu prokuratura ham protest kiritishga haqqi bor-ku. Sud qaror chiqaribdi, xo'p, o'shani men hamma vajlarni keltirib, kadastrga borib, kadastrdan shu bo'yicha informatsiya so'rab, mana shuni qilish to'g'rimi? Hozirda kadastr qanaqa ma'lumotnoma beryaptiki? Yo, bo'ldi, tushundim. Batta kadastr o'zi ham prekrasno biladi, shu adolatsizlik bo'lyapti. Shunaqa shunaqa-yu. Men o'rganib beraman deb o'rganib kelib, polni yerda zamir qilishdi. Qaysi tomoni kimga sotilgan? Bag'da Doniyor Milliyevga, bag'da bizga sotilgan, hamma tomonini o'rganib chiqib, i meros massa degan narsasi bordi. Ular nima qilganki, 16 sotik yerni 7 ga bo'lishgan. 7 ga bo'lib turib, 3'ten 7 kısmı Abdullayev Mansurjonga, 3'ten 7'den 3 kısmı Abdullayev Mansurjonga, 7'den 3 kısmı
Hamid va Lobarxonga qilib hujjat qilishganda opa-ku 7dan bir qismi Asadbekka qoldirib qo'yilyapti. O'zim u Asadbek chunki protsi chiqqanda men sotgan odam ertaga chiqyapti-da dadamlarga aytishyapti. Aka, men sizga sotganman. Men sizga sotganmanmi? Men o'sha payt o'sha paytda men sizga sotib lavz qilganmanmi? Mana shu uyni sizga sotdim, shuncha imorat soldingiz. Men hech bo'ladiganim yo'q. O'sha payt rozi bo'lib sotganman. Daje rozi bo'lib sotgan pulidan ortig'ini ham dadam o'zini ukasi sifatida biznesiga yordam, u bu qolgan yordamlarni ham ayamasdan dadamni butun mahalla biladi, kerak bo'lsa Abdullayev Nomonjon o'zlari tadbirkor bo'lishgan, xlebobulochnik nima ishlar qilishgan, nima non mahsulotlar ishlab chiqarishganda o'sha nima qilib Abdullayev Asadjon o'sha sudda ham har bitta sudda pokazaniya bergan. Men sotganman, men qanday menga qolgan yer maydon hech kim qiziqish ham bo'lmagan, o'sha yer botqoqlik bo'lib qolgan yerdi. Endi kelib, mana yetta Nomon akam qurib qo'ygandan keyin, chicha ko'zga ko'rinib qolgandan keyin, chicha o'sha bizning Beshariq tumanimizda yerni sotib qimmatlashib ketgandan keyin kelyapti-da, pul ekan bu narsa deb aka opalar yugurib kelyapti-da. Endi ikki kishi, ikkita shunaqa endi nima demaymiz, ular ham undan qilib может podchani gapidir bu. Lobarxon shunaqa qilib zajistvoy qilish, anu Masrur aka endi shubha gumon narsalar pul bilan bo'ychasiga boshqarsa bo'ladi-da Masrurda. Shunaqalik bo'lmasam Sarvar aka ruxsat bersangiz biz ibtidan o'zimiz jurnalistik surishtiruvimizni boshlasak. Joyiga borib, holatni o'rganib, mukammal tanganing ikkinchi tomonini ham o'rganib, batafsil biz faqatgina ijtimoiy tarmoqlarga yoritib qo'yish bilan emas, masalani yechimini topish bilan harakat qilamizda. Yechimini topishga harakat qilamiz va hamda mana shu murojaatlarni kerakli tashkilotlarga tegishlilik bo'yicha yetkazamiz. Rozi bo'lsanglar. Mana albatta. Aziz obunachilar, ko'rib turganingizdek, biz Farg'ona viloyati Beshariq tumanidan navbatdagi murojaatimizni jurnalistik surishtiruvni davom ettiramiz va batafsil sizlarga ko'rsatib beramiz. Rahmat.